Bu videoni o'tkazib yuboradigan bo'lsangiz, naqd 30 foizlik chegirmadan quruq qolasiz. NMZdan Navoiyga ketish yo'lida joylashgan Amerika servis to'rttala modelga 30 foizlik chegirma uchun vaucherlarni o'ynaydi. Har bitta modelga naqd 5 tadan bor. Umumiy hisobda ko'rib turganingizdek, 20 ta vaucher. Ushbu vaucherlarni yutib olish sharti juda ham oson. Shunchaki bizning Telegram hamda Instagram profillarimizga obuna bo'lasiz va ushbu video post ostida Tracker, Kia Sonet, Onix hamda Haval M6 avtomobili bor tanishlaringizni, yaqinlaringizni belgilaysiz hamda jo'natasiz. 30 dekabr sanasida, Xudo xohlasa, jonli efir orqali g'oliblarni aniqlaymiz. Hurmatli navoiyliklar, bunaqa imkoniyat hamma joyda ham chiqmaydi. Oddiy bitta misol: Onix avtomobiliga gaz ballon uskunalari Euro 4 originali 2 yil yoki 40 ming kafolat beriladigani 4,5 million so'm turadigan bo'lsa, 30 foizli chegirmada 3 million 150 ming so'mga o'rnatishingiz mumkin. Demak, vaqt ketdi.